Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili va arab tili oddiyga murakkabgacha kanalining a'zolari. Bugungi darsimiz arab tilidan bo'ladi. Bugungi arab tili darsimiz davomida jim, ha va xo harflarini yozishni va u ishtirokida yangi so'zlarni o'rganamiz. Demak, biz o'rganishimiz kerak bo'lgan belgi harfning holati faqat ko'rinishi bitta, faqat nuqtalarni qo'yilishiga qarab 3 xil holatda talaffuz qilinadi. Demak, ya'ni bugungi o'rganadigan birinchi harfimizning alohida ko'rinish shakli quyidagicha bo'ladi. Diqqat bilan qarang, katakchalarga joylash tartibiga e'tibor bering. Sal o'xshamay qoldi. Bu ha harfi. Ha harfi o'zbek tilida talaffuzda mavjud emas. Umuman, uning chiqish mahraji halqumning o'rta qismidan bo'ladi. Ya'ni o'zbek tilidagi g'ni chiqish joyidan mana shu ha harfi chiqadi. Ya'ni agar talaffuz qilishga biroz qiynalsangiz, birinchi g'a deb, keyin ha deb talaffuz qilishingiz kerak. Talaffuz qilish orqali talaffuzni to'g'rilab olishimiz mumkin. Ya'ni o'sha xalqimning o'rtasidan chiqish holatida ha harfi xalqim devorlariga biroz o'rilgan holatda chiqadi. Ya'ni o'zbek tilida xoroz kabi qattiq holatidagi to'liq o'rilib ketmasligi kerak. Bu ma'noni ham buzib yuboradi, harfni chiqish mahraji, ya'ni sifatlarini buzib yuborishi mumkin. Shu sababli g'a, ha tarzda talaffuz qilib o'rgangan ma'qulroq. Ya'ni xalqim devorlariga biroz o'rilgan holatda chiqsagina ushbu tovush to'g'ri va aniq talaffuz qilingan bo'ladi. Bu yozilishi so'zning harfning alohida ko'rinishi edi. Endi biz bunga bitta o'rtasiga ichki nuqtacha qo'yish orqali jim harfini hosil qilamiz. Talaffuzda j bo'ladi. O'zbek tilidagi jda biroz farq qiladi, faqat arab tilidagi jim harfining chiqish mahraji tilning o'rta qismi bo'ladi. Ya'ni sh va jni chiqish mahraji teng bo'ladi talaffuzda sh va j. Uncha yuqoriga qarab ketgan holatda tepa tishimizning, ya'ni jah qismiga tegmagan holatda o'rtacha talaffuz qilinadi jim harfi. O'zbek tilidagidan biroz farq qiladi. Keyingi harfimiz xo harfi. Xo harfi bo'lib, bu o'zbek tilidagi o'sha qattiqiga to'g'ri keladi. Buni joylashtirish uchun nuqtasini yuqori qismiga qo'ysak, ha harfi hosil bo'ladi. Endi so'z boshi ko'rinishini o'rganib olamiz. So'z boshi ko'rinishi ham unchalik darajada qiyin emas. Ya'ni harfning alohida shaklini bosh qismini yozib olamiz. Bu ho harfi. Buni ostiga nuqtacha qo'ysak, jim harfi hosil bo'ladi. Yuqori qismiga nuqta qo'ysak esa ho harfi hosil bo'ladi. So'z o'rta ko'rinishi esa shu kabi yoziladi, faqat o'zidan oldinga kelayotgan harfga qo'l bergan holatda bo'ladi. Diqqat bilan e'tibor bering. Bu nuqtasiz holatda kelsa ha harfi, nuqtali holatda pastki qismda kelsa jim harfi, ustki qismga qo'ysak bu ho harfini hosil qila beradi. So'z o'rta ko'rinish shakli, ya'ni o'zidan oldingi va o'zidan keyingi harfga qo'l bergan holatda bo'ladi. So'z oxiri ko'rinishi esa so'z o'rta ko'rinish shaklida yoziladi, faqat qorin qismi pastga tushgan holatda katakdan pastga tushirib yoziladi. Ya'ni har doimgidek o'ng tarafdan kelamiz, harfni yozib, qorin qismini biroz semirtirgan holatda yozib olamiz. Ya'ni semizroq bo'lishi kerak. O'ta ozg'in ham yoki cho'zilib ketgan ham bo'lmasin, bu harfni shaklini buzib yuboradi. Ya'ni aytmoqchimanki, bunday bo'lib qolmasin, bu xato, yoki bu tarzda bu to'xtab ham qolmasin, bu shakl ham xato hisoblanadi. Ya'ni so'z so'nggi ko'rinishi ushbu holatda yoziladi. Nuqtasi kelsa, yana aytganimdek, ha harfi, nuqta bo'lib ichida kelsa bu jim harfi, nuqta so'ngida, ya'ni ustki qismida kelsa bu ho harfini hosil qiladi. Endi o'rgangan avvalgi darslarimizda o'rgangan harflarimiz bilan birgalikda ishtirok etgan so'zlarni yozishni va o'qishni o'rganamiz. Demak,
Bugün öğrenen sözlerimiz quyidagilardan iborat. Avvalgi dersimizde mim harfini o'rgangandik, yani mimning so'z boshi ko'rinishini yozib olamiz. Lom harfining so'z o'rta ko'rinishi va ha harfining so'z so'nggi ko'rinishi yozamiz va harakatlarni qo'yamiz. Kasra, sukun va tanvin domba. Birgalikda o'qiymiz. Milhun. Milhun o'zbek tiliga tuz deb tarjima qilinadi. Keyingi o'rganadigan so'zimiz nunning bosh ko'rinish shakli, xoning so'z o'rta ko'rinish shakli va yana nunning so'z oxiri ko'rinish shakli. Nuqtalarni qo'yib chiqamiz. Nahnu. Nahnu o'zbek tiliga biz deb tarjima qilinadi. Shu o'rinda bir narsani aytib ketishim kerak, ya'ni ba, ta, sa va jim, ha, xo harflarini qo'shilishda arab yozilishida, ya'ni harflar bir-biriga qo'shilganda quyidagi holatda yozilish holatlari ham uchrashi mumkin. Ayniqsa arabcha kitoblarda asosan ko'pincha shu holatda keladi. Bunga qarang qanday tarzda yoziladi. Misol uchun kelishi mumkin biz b va x harfini birga yozayotgan bo'lsak shunday yozamiz, ya'ni b va x harfi asl yozilishi shunday, lekin buni kaligrafiya jihatdan qo'shib yozadigan bo'lsak quyidagicha yozishimiz mumkin. Ya'ni diqqat qiling, ushbu holatda yozsak ham xato bo'lmaydi va o'qilishi ham bir xil bo'ladi. Ya'ni o'zidan keyingi harfga qo'shilib ketsa quyidagicha bo'lishi mumkin. Masalan, nahnuni yozaylik, yana biz degan so'zni. Nahnuni men ushbu holatda ham yozishim mumkin. Nuqtalar qo'yib chiqaman. Nahnu tarzda yozsam ham xato bo'lmaydi. Ushbu holatni ham esdan chiqarmaganingiz ma'qul. Keyingi so'zlarni o'rganamiz. Nuqtalarni qo'yib chiqamiz. Jabalun. Jabalun o'zbek tiliga tog' deb tarjima qilinadi. Tog'lar demoqchi bo'lsak, quyidagicha yozamiz. Ya'ni buni jibalun tarzda yozsak, tog' so'zi hosil bo'ladi. Jibalun. Tog'lar so'zi hosil bo'ladi. Jibalun tarzda yozsak. Keyingi o'rganadigan yangi so'zimiz tuya so'zini arabchasini o'rganamiz. Ya'ni jamal. Jamalun tuya degani. O'zbek tilidagi chiroyli degan so'z esa arab tilida jamilun deb ataladi. Bu quyidagicha yoziladi, ya'ni jimning bosh harf, bosh ko'rinishi, mimning so'z o'rta, yoyning so'z o'rta va lomning so'z oxiri ko'rinishi. Nuqtalar qo'yib chiqamiz. Jamilun. Ma'lumot o'rnida shuni aytib ketayin, kasradan keyin kelayotgan yoy o'qilmaydi va ushbu holatda u cho'ziq i'ni ifodalab beradi. Ya'ni jamil deb birdaniga to'xtatib qo'yamiz. Jamilun deb biroz cho'ziladi i talaffuzda. Yoy esa o'qilmaydi. Ya'ni kasra va yoy cho'ziq i'ni beradi arab tilida. Keyingi o'rganadigan so'zimiz go'sht so'zi. Bu so'z o'zbek tilida bor. Lahmun. Lahmun o'zbek tiliga go'sht deb tarjima qilinadi. Ya'ni o'zimizda lahm degan so'z suyaksiz bo'lgan go'shtni lahm deymiz. Arablar lahm deb o'sha go'shtni aynan o'zini aytishadi. Keyingi o'rganadigan so'zimiz yulduz so'zi. Yuqorida o'rgangan kaligrafiya usulida yozamiz. Nuqtalarni qo'yamiz. Birgalikda o'qib ko'ramiz. Demak, qo'shilgan harf tepasida nuqtasi borligi uchun nun harfi ekan. Keyin so'z boshi ko'rinish holatda jim yozilgan. O'qiymiz. Sukun bo'lgani uchun naj deb to'xtatamiz. Oxiri mim va tanvin domma. Naj mun deb o'qiymiz. O'zbek tiliga bu yulduz deb tarjima qilinadi. Shunday qilib, bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Uyga vazifa sifatida o'rgangan
Jim, ha va ho harflarimizni yozishni mashq qilamiz. O'rgangan so'zlarimizni yaxshilab yodlaymiz va ularni ham yozishni mashq qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.